assalomu alaykum futbol muxlislari sizlar bilan sherozbek to's tt kanali do'stlar bugun futbolning qaynoq xabarlaridan boxabar etamiz qani unda biz videoni sekin asllik bilan boshladik manchester City yarim himuyachisi kevin De Bruyne o'z öz jamoasini o'zgartirmoqchi bo'lganligi haqida Endless nashrga bergan intervyusida aytib o'tgan men hozir o'ylayapman klub UEFA apellyatsiya bergan va 100% g'alaba qozonishi haqida bizlarni ishontirmoqda klub yevro kuboklarida ikki yil muddatda qatnashmasligi bu juda ham ko'p agar bir yil muddat bo'lganda ham men o'ylab ko'rishim mumkin edi eslatib o'tamiz do'stlar manchester city transfer oynasida qopul ravishda buzganligi uchun yevropa kuboklaridan ikki yil muddatda helastirilgan manchester city hujumchisi serxio aguero liverpul himoyachi vejil vande haqida gapirdi vande dunyoning eng yaxshi markaziy himoyachilaridan biri u kuchli va baland bo'yli bandi yakka kurashlarda juda kuchli bundan tashqari uning uzun bo'ylari va oyoqlari bor u go'yoki tezkor emasdek tuyuladi lekin oyoqlari uzun bo'lganligi uchun hamma joyga ulguradi meni eng hayron qoldiradigan jihat shuki u aqlli himoyalanadi u ehtiyotko va sabrli shu sababli ko'plab hujumchilar unga qarshi qiynalishadi deb aguarining so'zlarini keltiradi yaqpo sport eslatib o'tamiz do'stlar ikki ming o'n sakkizinchi ikki ming o'n to'qqizinchi mavsumda rojilvande yevropaning eng yaxshi o'yinchisi e deb tan olingandi real pagaga qancha to'lashi ma'lum bo'ldi madridning real klubi yozgi transfer oynasida manchester yuniyted yarim himoyachi pol pagbani taklif etish borasidagi ishlarni boshlagan deya xabar beradi de sky skysport manbaning yozishicha madrid klubi fransiyalik yarim himoyachi uchun manchester klubiga yetmish million funt sterling taklif qilmoqda real ikki ming o'n to'qqizinchi yil yozida ham zidannin talabiga ko'ra pagba transferini amalga oshirishga uringandi ammo myu bir yuz ellik million so'ragani tufayli muzokaralar to'xtab qolgandi hozirda pagba realdan tashqari yuvense pcj inter klublari ham qiziqish bildirib yozgi fransiya o'ynasida futbolchi uchun kurashmoqchi fransiyalik yarim himoyachi ingliz klubi bilan amaldagi shartnomasi ikki ming yigirma birinchi yilning yuziga qadar imzolangan kelishuvda shartnomani yana bir yilga uzaytirish vandi ham kiritilgan ma'lumot uchun joriy mavsum valpaga yettita o'yin o'tkazgan